Uyingga non ko'tarib borishni o'ylaydigan odamsan. Bu hayotda eng muhimi tinchlik, oila, sog'liq deysan, ammo unday emas. Eng muhimi pul. Insonni boshini tik tutgan ham, odam o'rniga qo'ygan ham, farzandlarning yuziga qarata oladigan ham pul. Shunaqa. Ko'rib turibman, jahling chiqdi. Jahlni biladi. Senga maslahatim aslo taslim bo'lma. Agar taslim bo'lsang, barcha eshiklar yopiladi. Yo'li do'st qarindoshlaring telefon qilsang ham javob berishmaydi. Ado bo'lasan. Bilaman, chunki boshimdan o'tdi. Va men o'sha choqqa tushganimda ahd qildim. Bu dunyo adolatsiz, tuban va razil ekan. Men bu dunyoga ko'rsatib qo'yaman. Odamga o'xshab yashashga seni ham, meni ham haqqimiz bor.